Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Aziz kuzatuvchilar, aziz hamyurtlar, sog' salomatmisizlar? Xullas, bugungi mavzuyimiz ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan har xil holatlardan hayron bo'lib, shu mavzuda olib chiqishga harakat qilaman. Sizlar bilan baham ko'rishga. Xo'sh, bo'layotgan ishlar, ijtimoiy tarmoqni kuzatayotgan bo'lsanglar, ijtimoiy tarmoq faollari, blogerlar, qanaqadir jurnalistlar, mustaqil jurnalistlar hamma ko'rpani o'zini tomoniga tortishga harakat qilayotganga o'xshaydi. Hammasi kim bilandir kim urushishni boshladi. Umuman tushun bo'lmaydigan holat. Nimaga bunaqa bo'layotganini hech kim bilmasa kerak. Va buni tagi ham yo'q, oxiri ham yo'q masalada. Endi oddiy misoldan boshlaylik. Hozirgi bu hayotimizda bo'layotgan masaladan boshlaylik. Oddiy blogerlikda masalan, biror xalq birovni sen mana shu ishni qil deb yo'llamagan. Masalan, men o'zim xohlab, o'zim qilayotgan bo'lsam, keyin qanaqadir noto'g'ri ishlar qilib qo'yib, nimalardir boshlansa, tergovlar boshlansa, boshqa bo'lsa, xalq menga yordam beringlar, sizlar dardinglarni olib chiqyapman deb aytishga haqqi yo'q. Rostdan haqqi yo'q. Nimaga uni xalq saylagani ham yo'q. Xalq yo'naltirgani ham yo'q. O'zi xohladi, o'zi chiqdi. Ko'p blogerlar, juda ko'p mana shu ijtimoiy tarmoq faollari maqsad pul. Ochiqdan ochiq buni maqsad pul topish, kimnidir maqsad elga tanilish. Meni obunachim ko'p, lekin har bitta narsani tagi zaminida iqtisodiy manba bo'ladi. Pul topish. Kamdan kam odam hozir mana bilganim, endi bu turmush va shu sharoitga aralashayotgan blogerlar haqida ketyapti. Nimaga? Men bu yoqqa boraman, mana qilib beraman deyishyapti-da. Endi bu hozir talab va taklif shunaqa bo'lib qoldi. Chunki kimlardir o'zini qaysidir vallomatlar o'zini mansablarda o'tirib, o'zini xizmat vazifasini to'laqonli bajarib, xalqning dardiga malham bo'lmaganligi sababli blogerlar chiqdi, mustaqil jurnalistlar chiqdi, shu ommaviy axborot vositalari shularga murojaat qilyapti. Menga yordam beringlar, mana shuni ko'rsatib beringlar, olib chiqish beringlar, haqiqatda adolatni o'rnatishga yordam beringlar degan joyda shunaqa blogerlar bo'pti deyapti. O'zlarini qanchadir masalan mancha pul to'laysiz deyapti. O'zlari kelishyapti. Bu shu ommaviy axborot vositalari ham xususiy endi o'z ochganlar soliqlar to'lashyapti. Biz soliq to'lovchilarmiz deyapti. Mana bularda hammasini tushunyapmiz. Lekin avvalo aytib qo'ying, xalqning dardida birinchidan pul so'rash u noto'g'ri narsa. Ikkinchidan, bloger bo'lam, boshqasi bo'lam, kimdandir pul olsa, o'sha tomonga yon bosishga majbur. Chunki pulini oqlash kerak. Bo'lmaydi unda. Lekin shunaqa blogerlar ham bor, pul olmay haqiqatda tekinga ishlaydiganlar ham bor. Aniq bilganim uchun aytyapman. Ular ikki tomonga yon bosadi. Haqiqat qayerda bo'lsa, shuni aytib ketaveradi. Chunki birodan bir tiyin olmagan. Shunisi yaxshi, shunisi ma'qul. O'zini kontentini yaratib, YouTube'dan, boshqa nimalardan o'zini hali keladigan pullari bor. Shunga qanoat qilib, besh qo'lini og'ziga solmay yashayotganlar ham bor. Endi nimaga bunaqa deyapman? Mana hozir bir sobiq ayol deputatimiz bor edi, Feruza Bavasheva deb. 3-4 marta ko'rdim.
uni video murojaatlarini. Endi video murojaatlar endi bilmayman dahshat. Hani baqir chaqir to'polon bilan men o'zimni bosolmayapman, senlarda mana qilaman, ana qilaman. Eng asosiysi hech kimi ati, ismi sharifi aytilmayapti u yerda. Senlar to'xta, sen to'xta, bo'lmasam men senlarni chiqqan joyingga tiqib yuboraman, qamatib yuboraman deb do'qiryapti, ko'ryapmiz. Ha, yaxshi. Avvalo tushunishim bo'yicha o'zini sheriklari bo'lgan bir vaqtlar tanishi. Buni ijtimoiy tarmoqqa olib chiqish shart emas. Qo'ng'iroq qilib kelishib olsa bo'ladi. Ikkinchidan ijtimoiy tarmoqqa chiqib men senlar desa kimligini aytib qo'yish kerak. Xalq tushunish kerak, kim to'g'risida gap ketyapti. Uchinchidan men bilgan narsalarni aytsam senlarni qamab yuboradi deyapti. Sobiq deputatimiz bilmaydi shekilli. Jinoyatni yashirganga ham jazo bor. Agar kimnidir jinoyatini bilib turib vaqtida kelib huquq-tartibot organlariga aytmasa, jinoyatni bilib turib yashirganlik bo'ladi. Bunga tegishli modda bor. Shuning uchun har xil gap so'z qilishdan oldin o'ylanish kerak. Ikkinchidan o'zini bosib olib, chiroyli qilib murojaat qilish kerak. O'sha murojaatni nimasi aytyapman? Mana ijtimoiy tarmoq faollari deyapti, sellayapti. Kiming buni yonini olishsin? Birinchidan kim to'g'risida gapiryapsan? Ikkinchidan nimaga sellab gapiryapsan? To'g'risi hamda nimaga sellab? Men mana qilaman, senlardan ana qilaman, ichki ishlar vazirining ostonasiga borib yotib olib video efirlar qilib to'xtamayman deyapti. Bizni nima aloqamiz bor? O'zlaringlar tanishsizlar, o'zlaringlar yurgansizlar, tug'ilgan kunlarga chaqirgansiz aka. O'zingiz kelishib olavering. Nima qilasiz bu yerga chiqib ijtimoiy tarmoqlarda voydotlar? Bu birinchisi. Ikkinchisi, endi juda ko'p ijtimoiy tarmoq faollari, blogerlar bir-biri bilan urushib ketyapti. Bilmayman, shu yerda qanaqadir ko'rsatma olishganmikin, qayergadir ishlaydiganlar. Blogerlarni yomon qilib ko'rsatishimiz kerak. Shuning uchun bir-biri bilan urushishing kerak deb. Boshqa bir nimasi yo'q, birdaniga boshlanib ketdi. Chet elda turganlari qanaqadir bir-biri bilan urushishni boshladi. Hamma bitta narsani ta'kidlayapti. Biz O'zbekistonda yangi yo'lga olib chiqamiz. Hamma bu taraf ham, bu taraf ham. Lekin hech kim hech nima qilmayapti. Sababki qo'lidan ham kelmaydi. Qo'lidan kelayotgani bularni xalqni ikkiga ayirib qo'yish bo'ladi. Xalq ikki tomonga bo'linib oladi. Shuning uchun bunaqa narsalarni qilish kerak emas. Xalqni birligini gapirsak-ki, boshda aytib kelyapman, xalq avvalo huquqiy savodxon bo'lish kerak. O'z huquqlarini, o'z burchlarini bilish kerak, majburiyatlarini bilish kerak. Janjal to'polon qilmay, mana ijtimoiy tarmoqda chiroyli madaniyatli suhbat qilsa bo'ladi. Nimaga o'rganishmayapti? Boshqa masalan, boshqa millat vakillari bir-biri bilan bunaqa urush janjalda yo'q. Iloji boricha bir-birini hali nimaga? Keyin ular bir-birini javobgarlikka ham tortishadi. Ko'cha tomonidanmi yo davlat tomonidanmi? Lekin albatta shunaqa bo'ladi. Buni hamma. Bu yerda hech kimdan qo'rqmaydi. Chunki bir-birini ko'rishmaydi, bir-biri bilan gaplashmaydi. Bittasi ikkinchisiga gapirib qo'ysa, ikkinchisi men bilan uchrash desa, uchrashmaydi. Gapirishga gapirib qo'ygan. Endi u yerda ikki tomonda odamlar turib olib, kommentariyada bittasi buni yomonlayapti, ikkinchisi buni yomonlayapti. Shunaqa holatlar ko'payib ketyapti. Men hayron bo'lganim, odamlarni qiladigan ishi yo'qmi? Ashlarni kuzatishdan, bularni janjal to'polonini undan ko'ra davlatga, yurtga,
o'zini oilasiga manfaat keltiradigan ishlar bilan shug'ullansa bo'ladi. Avvalo aytyapman, farzandinglarga tarbiya beringlar. Hammamiz kelajagimiz yoshlar bo'lsa, farzandlarimizga tarbiya beraylik. Nimaga? Juda ko'p yoshlar hozir jinoiy javobgarlikka tortilishni boshladi. Pulni ketidan quvlagan, sport ketidan quvlagan, ko'chada zo'ravonlikka berilgan, tarbiyasi buzilgan. Mana asosiy maqsadlar shu yurtimizda rivojlanish kerak bo'lsa, asosiy maqsadlar ko'p. Bizni asosiy maqsadlardan chekkalashtirib, mana ta'lim sohasi rasvo bo'lib ketgan. Juda qattiq sa'y-harakatlar qilyapti prezident. O'qituvchilar oyligimiz oz derdi, oylik oshirilyapti, boshqa bo'lyapti, ularga har xil kompensatsiyalar berilyapti, maktablar ta'mirlanyapti. Buni ko'rib turibmiz. Lekin ta'lim tizimini o'zini shu o'qiyotgan o'quvchilarni avvalo bilimi va ularning tarbiyasi. Eng muhim narsa shu. Bilim va tarbiya. Shunga hammani qaratgan bitta yo'nalishi shu bo'lishi kerak. Yoshlarni bilimli, tarbiyali, jismonan baquvvat, o'z huquqlarini biladigan qilib, o'z huquqlarini tanigan yoshlar qilib yaratish kerak. Ikki tomonga desa, dadam Instagramda yo bo'lmasam YouTube'da yo ayam palonchi bilan urushayotgan ekan. Uyat emasmi? Juda ko'p kommentariy, mana meni xalq dardi deb katta guruhim bor Facebook'da. Facebook'da kamdan kam odam so'kinib yozadi. Juda chiroyli fikrlar bildiriladi Facebook'da. YouTube'ga kirib bo'lsangiz, bir-biri bilan so'rur, hali urushayotgan, bir-birini yomonlayotgan, ikkosi bir-birini tanimaydi. TikTok'ga kirib bo'lmaydi. U yerda endi qo'yaverasiz, u yerda ko'plar yoshlar. Men huquq tartibot idoralarida qilayotgan harakatini tushunmayman. Chunki shu O'zbekistonda bo'lib turib, O'zbekistonda jonli yo'yin, ya'ni efir qilib turib, hammani so'kib o'tiradiganlar bor. Uyatsiz, axloqsiz gaplar. Endi qo'yaverasiz, u yerda hattoki ochiqdan ochiq hali ishlat qiladigan efirda shunaqasi ham bo'ldi, ko'rdik. Huquq tartibot idoralari nimaga ular tortmayapti? 10 yil oldin qayerdadir Odnoklassiyada qaysidir bir nimaga like bosib qo'ygan yosh yigitni qamashib yubordi. To'g'rimi? To'g'ri. Manaqa men hozir shu yerda bitta mavzu, men hali ham o'zim nimani tushunmayman, mana shu bo'layotgan voqeani. Mana narsaga like bosib qo'yibdi, qamavorsin, ochiqdan ochiq hammani haqoratlab, hammani so'kib o'tirganlarda hech kim hech nima demayapti. Bittalik mana bir ikkitasi kirib ketdi, Sherxon degani kirdi, TikToker, nimaga prezidentni so'kib qo'ydi? Prezident kuyovini so'kib qo'ydi. 4 yilmi oldi. Xalqni to'xtamay so'kib o'tirganlarga nimaga hech kim indamayapti? Nima bo'laveradi? Yo bularga atay ko'rsatma berilganmi? Yoshlarni ongini buzish, chiqib olib efirda 24 soat behayo gaplarni gapirib, behayo qiliqlar qilib o'tirish, yoshlar ko'rsin, o'rgansin, o'rnay olsin, mashina qilib pul topsa bo'ladi deb, mashina qilishsin deb turib indamayaptimi? Men bir necha bor odamlar bilan gaplashganman. Nimaga indamaysizlar shularni? Apkelni 15 sutka qilib qo'ydik. 15 sutka emas, 15 yilga qamab bormaysizlarmi? Jamiyatni buzayotganlarni. Yoshlarni ongini zaharlab, yoshlarni shunaqa axloqsiz yo'lga yetaylayotganlar. Prezident administratsiyasi qayoqqa qarayapti? Yoshlarga qarash kerak-ku. Qaramaysizlar mana TikTok platformasida bo'layotgan sharmandagarchiliklarni sizlar kuzatmaysizlarmi? Sizlarga yoshlarning kelajagi befarqmi? Shunchalik sizlarga hali omi odamlar,
Shunaqa aholi kerakmi, omma? Shunaqa olomon kerakmi? O'z huquqini tushunmasin, hali madaniy bo'lmasin, kalta fahm bo'lsin, o'zi bilan o'zi bo'lib, boshqa rasvo ishlarni qilib yuraversin deyilyapti. Bu yerda hammani aybi birdaniga bo'lib ketyapti. Jurnalistlar ham indamaydi, blogerlar ham. Bitta bloger kurashyapti shu to'g'rida, haqiqatda Shuhrat Musayev shular bilan kurashishni boshladi. Keyin menimcha unga ham hali to'xtatish kerak. Juda ko'p mana LGBTni targ'ib qiladigan o'zbek bolalar bor. O'tirib olgan. Ko'rsangiz, kiyinishib olgan. Faqat shu nimaga huquq-tartibot organi, mana ichki ishlar, prokuratura, xavfsizlik xizmati aytinglar, nimaga bunga qaramayapsizlar? Chiqib tushuntirib beringlar, shu Shohruh G'iyosov yo Hayot Shamsuddinov kim bilmayman, matbuot kotiblari. Nimaga shunchalik yoshli avvalo jamoat oldida axloqsiz, uyatsiz gaplarni gapirgan boshqalar jarimaga emas, jazoga tortilishi kerak. To'g'rimi? Bir marta qilmayapti, u takror qilyapti buni. Bir marta ogohlantirish beriladi, ikkinchi marta sudga jarima qilinadi, uchinchi marta qamaladimi? Nimaga qilmayapsizlar? Sizlar shunga oylik olyapsizlar. Davlat pulini yeyapsizlar. To'g'risida, lekin qilmayapsizlar. Kimdir ko'rsatma berdimi? Geylarga tegma, bularga tegma deb. Aytinglar, unda chiqib ochiqdan ochiq aytinglar. Bo'lmasa ishlanglar. Sizlarda indamay turganinglardan jamiyat buzilyapti. Kim xohlasa qaysi tomonga tortib ketishni boshlayapti. Mana Buxoroda bo'lgan ish rosa xursand bo'ldim o'zim ham. Kapitan ekan, ichki ishlar xodimi ekan, daryoga cho'kib ketayotgan ayolni qutqaraman deb o'zini sovuq kun tashab olib chiqib jonini qutqarib olibdi. Rahmat shu yigitga. Mana unga hali navbatdan tashqari mayor unvoni berilibdi. Yana qandaydir endi hali moddiy va rag'batlantirishlar bo'lgandir. Mana shunaqa bo'lishi kerak. Ichki ishlar xodimi sharafli kasb. Ichki ishlar xodimi, huquq-tartibot organi xodimi sharafli kasb. Xalqning himoyasida turish kerak. Vatan himoyasida turish kerak. Yo'q, kim xohlasa chiqib olib, nimani xohlasa gapirib, yoshlarning ongini, aholini ongini buzyapti. Shuning uchun mana yana bitta shu yerga qaytamiz. Sobiq deputat Feruzaxon Jahongir To'laganovni Marjona bilan shu ishki munosabatda bo'lgani boshqasini gapirib chiqqan edi. Nima bo'ldi? Tekshirish boshlandimi? Jahongir To'laganov kim o'zi? Nimalar qilib yuribdi bu yerda? Nimalar qilib qanaqadir sudlarga aralashib yurishibdi? Ularda o'zi mafkurasi qanaqa? Agar axloqi yaxshi bo'lmasa, uni ko'rsatish kerak, tortish kerak, so'roq savolini qilish kerak bularni. Bitta uni emas, uni jamoasini ham. Nimalar qilib yurganini xalq bilsin, ko'rsatinglar. Men nimaga aytyapman? Bizga shunday blogerlar kerak, xalq dardida rostdan kuyib, yonib ishini qilsin, birinchidan. Ikkinchidan, jurnalistika sadoqati degan narsa bor. Jurnalistlar o'zini ishiga sadoqatli bo'lish kerak. Shuning uchun jurnalistik surishtiruv deyiladi. Bular xolis insonlar bo'ladi. Haqiqatni olib chiqib beradigan. Bizga shunaqa odamlar kerak. Har bir kasbda malakali kasb egalari bo'lsa, jurnalistlarda ham, blogerlarda ham malakali kasb egalari bo'lish kerak. Ular ommaga o'z ta'sirini o'tkazsa, yaxshilik bilan,
halollik bilan o'tkazish kerak. Menga ko'p qo'ng'iroqlar bo'lyapti, oldin ham bo'lardi. Hali oddiy o'zini masalasi. Qandaydir kompensatsiyani olmagan, mahallada yordam bermagan, mana kelasizmi? Avvalo men unaqa ishlar bilan shug'ullanmayman. Ikkinchidan unga vaqtim ham yetmaydi. Boshqalarda ham. Shuning uchun ta'kidlab aytyapman, hurmatli aziz vatandoshlar, avvalo o'z huquqinglarni bilib olinglar. Sizlarga qanaqa imtiyozlar berilgan prezident qarorlari bilan nimalarni sizlar olishinglar mumkin. Mana aytishadi, meni kambag'allik ro'yxatiga kirgizmayapti. Menga manaqa juda ko'p. Nima desam, bu tartibsizlik deymizmi? Endi haqiqatda ko'p. Lekin buning uchun inson o'zi intilish kerak. Mana kecha bitta tinglovchim telefon qo'ng'iroq qilyapti. Gaplashdik. Juda yaxshi fikrda ekan, kuzatib borar ekan. Shu inson aytyapti, mana oilamiz bilan ko'ramiz sizni, chiqishlaringizni eshitamiz deb, rahmat. Shu inson bir narsani aytib qoldi. Meni uyimga propiskaga begona odam qo'yilgan ekan. Keyin tozalikdan kelishdi deyapti. Axlatdan, endi musor uchun pul deb. 365 bin o'zimnikini to'lasam, yo'q, bitta odam uchun ham to'laysiz deyapti. Shuni orqasidan men yugurdimki, ichki ishlarga bordim, propiskadan chiqaraman dedim. Ular mahalla komitetiga borib dalolatnoma tuzib kelinglar. Xullas, ularga aytyapman, meni ruxsatimsiz begona odamni kirgizib qo'yibsizlar ro'yxatga. Endi men shuni ham chiqarib olishga shuncha yuguryapman. Yana 365 bin pul to'layapman bekardan. Shuncha yil uchun deyapti. Keyin deyapti Adhamjon, men shuni o'rgandim, juda ko'p odamlarga mana shunaqa uyda o'zi bilmagan holda boshqa odamlar ro'yxatda turar ekan. Bular asha odamlarga pul undirib olish bilan, bo'lmasam svetini o'chirib qo'yish bilan o'chirib qo'yaman deb menga dag'dag'a qilyapti. Iloji yo'lidan yo'q odamga men pul to'ladim. Ichki ishlarga borib, nimaga meni ruxsatimsiz begona odamni qo'ygansizlar ro'yxatga desam, hech kim hech nima demadi. Adolatsizlikmi? Adolatsizlik. Bo'lib ham ikkinchi guruh nogironi bor ekan, o'zi ham pensiyaner, nafaqaxo'r ekan. Aytyapti, meni o'zi nogiron farzandim bor. Uni baqaman, o'zim nafaqaxo'r bo'lsam, menga og'ir keldi bu ish deyapti. Endi respublika miqyosida olib qarasak, shunaqa ishlar bo'layotgansa. Bu tizimni dabdalaligini ko'rsatadi. Shu bitta yo'nalishda rasvogarchilik bo'layotganini, yo'q odam qo'yilgan va shu odamdan pul undirilgan. Mana lekin bunaqa ishlarga hali blogerlar chaqirib boshqa yoritib berishimiz mumkin. Qanday agar murojaat qilib chiqsanglar Facebook kanalda qo'yib, mana shunaqa ishlar bo'lyapti ekan deb. Endi uning uchun jonli video murojaat qilib, o'zingizlarni kimliginglar, familiya ismlaringlarni aytib, yashash manzillarni aytib, shu o'zingizlar bilan bog'liq bo'layotgan muammolarni, noqonuniy ishlarni to'g'ri tushuntirib beringlar. Chiroyli video murojaat. Ana ijtimoiy tarmoqqa qo'yib beramiz. Tekinga hech qanaqa nima kerak emas. Bo'ldi. Shu muammolaringizni qayta qo'yib, kerakli odam tashkilotlarga yetib borishiga harakat qilib beramiz. Qo'limizdan kelgani. Endi kattaroq hali adolatsizlik bo'lib, o'ta jinoyatlar yashirilayotgan bo'lsa, har xil boshqa ishlar bo'layotgan bo'lsa, unda borib turib, shularni ko'rsatib, gapirib, birorga odamlar gapira olmaydi, nutqi rivojlanmagan bo'lishi mumkin. Shu hisobda.
Lekin aytmoqchi bo'lgani, inson o'zini hayoti uchun o'zi kurashishga majbur. Birov kelib kurash bermaydi. Bunga umid qilish noto'g'ri. O'zingiz uchun, o'zingiz oilangiz uchun o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Shuning uchun qonunlarni o'rganish kerak, kitoblarni o'qish kerak, odamlar bilan muloqot qilish kerak, erinmasdan kerakli tashkilotlarga, kerakli o'tirgan asherdagi insonlar bilan gaplashib, o'zingiz bir tushunchaga kelishingiz kerak. Lekin sizga haligi nima yordam berishmasa, sizni qonuniy haqqingiz bo'lsa, bu bilan siz prokuraturaga, boshqa organlarga borib murojaat qilishingiz mumkin. Ish to'g'risida bo'ladigan bo'lsa, ishlayotgan ishxonalarda bo'layotgan bo'lsa, kasaba uyushmalariga borish kerak. Chunki Profsoyuz kasaba uyushmalari ishchi va xizmatchilarda advokati bo'ladi. Shu aytayotganim, bizni hamyurtlarimiz o'z huquqlarini bilmasa, o'z huquqlarini bilib turib talab qilishni bilmasa, bu noto'g'ri. Shuning uchun avvalo hamma huquqini bilsin, shuni talab qilishni bilsin. Lekin buni baqir-chaqir orqali emas. Nimaga men sobiq deputatni misol qilib ko'rsatdim? O'zingning ishingni o'zing hal qil, lekin madaniy gaplashish kerak. Shu borgan odamingizni ham, borgan odamingizni hurmat qilib gapiring. Kirib dag'dag'a qilmasdan hurmat qilib, shu hurmat bilan boshlasangiz, u ham sizni yo'lingizga yurishni boshlaydi. Yurishni boshlamasa, ana undan keyin undan yuqorida turadigan mutasaddilarga murojaat qilaverasiz. Lekin har bir inson borgan joyiga albatta dalil isboti bilan borish kerak. Chunki ko'p ko'rdim, masalan, to'polon qilib keladi, lekin o'zi noto'g'ri bo'lib chiqadi. Unaqa ham bo'lmasa, katta odam uyatib qolish hojati yo'q. Shu bo'ladigan ishlarda men nima demoqchiman, yakunida hamyurtlarimiz unisini bunisini gapiga kirib, mana bu gapirsa, uni yomonlab gapirsa, qo'lda hali dalil isbot yo'q, boshqa yo'q, u tomonga olib ketmaylar. Sukut bilan, ya'ni nima deydi, xotirjam kuzatib, oxiri nima bo'lar ekan? Oxiri baribir bo'ladi har narsani. Boshi bo'lganda adog'i ham bo'ladi. Shuni kutib turish kerak. Oxiri bo'ladi. Kimdir chiqib chiroyli tushuntirishlar beradi baribir. Bittasi bo'lmasa ikkinchisi ana shunda kim qaysi tomondaligini bilib olaveramiz. Faqat buning uchun sabr qilib, kutib, takliflar bo'lsa chiroyli qilib kommentariyalarda yozib ketaverasizlar. Tanimagan, bilmagan odamlar bilan ijtimoiy tarmoqda urishish, haqoratli so'zlar yozish, bu nodonlik bo'ladi. Nodon odam shunaqa qiladi. O'zi tanimaydi, bilmaydi. Lekin uni onasi qolmayapti, otasi qolmayapti, haqorat qilish bilan ovora. Birdamlik nima bo'ladi? Millatda yuksalishi nima bo'ladi? Qanaqa qilib bu millat ko'tariladi? Millatda ichidagilar o'zi bir-birini tanimay haqoratlar qilishsa. Shuning uchun iltimos qilib aytyapman. Katta-yu kichikka muomala madaniyatini o'rganaylik. Bir-birimizni hurmat qilaylik. Mana noto'g'ri gapiryapti demaylik, kutib turaylik. Xudoyim o'zi ko'rsatib qo'yadi, kim to'g'ri, kim noto'g'ri gapirayotganini. Lekin haq huquqingizni bilib turib, haq huquqingizni o'zingiz himoya qilib, shuni so'rab olishni o'rganinglar, bilinglar. Bu kimdir, mana keling, iltimos, yordam bering deyish noto'g'ri. Chunki bu o'zingizga bog'liq narsa. Bu jamiyat bilan bog'liq narsa emas.
blogerlarni, jurnalistlarni, qolgan hammani yoritadigan masalalari jamiyatni yuksaltirish, jamiyatni to'g'ri yo'lda ketishni yechimini topish. Men doim aytayotganim, yechimi oddiy. Yechimi biz birlashib, biz bir-birimiz bilan madaniy gaplashsak, bir-birimizni hurmat qilsak, bir-birimizni masalan biron takliflarni, fikrlarini hurmat qilib eshitishni bilish kerak. Noto'g'ri gapirayotgan bo'lsa ham shuni eshitib, iloji boricha unga o'zingizni fikrlaringizni chiroyli tushuntirishga harakat qilish kerak. Xullas, ijtimoiy tarmoqlarda bir-birimizni haqorat qilmasligimiz, nafaqat ijtimoiy tarmoqlar, shu hayotimizda ham. Lekin eng kerakligi yoshlarimizga o'rnak bo'laylik. Yoshlarimizni huquqiy bilim olishi, madaniy gaplashishi ustida bosh qotiraylik. Bu hammaga tegishli. Menga ham, sizga ham, blogerlarga ham, shu tepada o'tirganlarga. Xullas, aziz hamyurtlar, hammanglarga shu diqqat bilan tinglaganinglarga, vaqtinglarni ajratib tinglaganinglarga hammanglarga rahmat aytaman. Ko'pinglar, juda ko'p inson men xursand bo'lyapman. O'zlarini chiroyli fikrlarni chiroyli tarzda kommentariyalarda yozib ketyapti, o'zlarining takliflarini berib ketyapti. Rahmat sizlarga, hammani takliflarni o'rganib, o'qib, kerakli narsalarni o'zimiz uchun olyapmiz. Xayr, sog'-salomat bo'linglar, oilalarga tinchlik, haloldan boylik tilayman. Farzandlaringiz yetuk kamol topgan mo'min va mo'mina, solih va solih bandalar bo'lsin. Ishlaringizga omad va rivoj tilayman.